Assalomu alaykum ag'aylar. Videoni ko'rayotgan odamlar. Bugungi mashina Cobalt bo'ldi. Buga solyapmiz. Men Nexia 3 ning orqa prujinin Cobaltning oldina bosib berdim meniki. Cobaltning oldina bosib berdim. Bu Nexia 3 ning bosishning sababi Cobaltning o'ziniki bar Xitoyskiga 200 ming so'm deydi. Salib edim, sindirib oldim deydi. Shuga Nexia 3 ning bosdik. Xudo xolasa mana videodan oldin boshqa har haftadan sap bo'lgan vaqtimizda tushirib ko'rdik. Effekti yaxshi. Normalniy. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, o'ylanib yurganlar bo'lsa, qanday prujin bosamiz, nexzaq bo'ladi ekan deb yurganlar bo'lsa, shu mягкий bo'ladi. Zo'r bo'ladi. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, hozir telefon nomerni videoda qoldirib ketaman. Adresimiz Xo'jalik Gunyag'alov, Navoiygacha. Zvonga yetib turib kelaversangizlar bo'ladi. Podimnik bor. Boshqa problemalar bo'lsa-da mashinani ko'tarib, ostidan ko'rib, diagnoz qo'yib, ketgan zatlarni aytib, zapchastlarni olasizlar, yaxshisidan aytamiz qanday zapchast kerak ekan. Akilasa solib beramiz, xudo xolasa. Bir yog'ini sindirib olgan ekan o'zinikimniki. Shofer bet qaplarni qismlarda.